Pismo Amerika. Glavnemu režisoru Stevenu Spielbergu. Assalamu alaikum, uvažajmi tavareš Stevena Spielberga. Я в видеосалоне посмотрел кино. И ты называется. Хороший, очень хороший кино. У вас в кино пролетел тарелка. У нас по-настоящему правда пролетел. Вот, написал письмо. Почитайте. Сторож магазина 43, репетрофсоюз Сотоболда Худайбердиев. Это наш колхозный клуб. Собрание идет. В клуб пролетел оса. Вот она. Летел. Это мой сосед Холмерза. Дальше летел. Летел. Это наш председатель колхоза. Хороший человек. Он взял газету и умер. Ольда. Бухгалтер Хасанбой поздравил передовиков. О, все радуются. Это Базарбай. Тоже хороший человек. Стивенека, у нас в колхозе все хорошие люди. Хасанбой ему подарил радио. Вега называется. Он тоже радуется. Хороший человек. Мы собирались уходить. Вдруг председатель нас остановил. Вежливо. Утер! Москвадан телеграмма келген. И сказал, что нам прислали какой-то телеграмму из Москвы. И начал читать. Коммунизм колхозы раисыга. СССР Фаллар Академиясы ва СССР Мудофа Вазирлиги шуны маалум кылады ки сизни колхозингизга алфавитта 74-55 галактикасидан сайёраи номаалум одам учиб келиши мумкин. Уни ташқи кўриниши бўйи 70-80 сантиметр. 70-80 сантиметр. Я жапакан экан. Қўли ерга тегади. Sochi yo'q. Ko'zi qizil. Quloqi shalpon quloq. Kolxozchilar mehmon bilan muloqotda bo'lmasin. Professor Shrayman, general polkovnik Nahlobuchko. Ay sota, Moskva sen nima istaydi? Quloqing tom bitganmi seni? Mana telegrammada aytib qo'ydik-ku, mehmon kelishi mumkin deb. Qayerdan? Qayerdan bo'lar? Balki yo'qdandir. O'tirsang chiqol Mirza yana qo'l qo'ydinga. O'radim-da. Xullas kalom, kimda kim? Pak pakana. Shalpon quloq bir odamni ko'rsa, yugurib oldimga kelsin. Nima qilishimni o'zim bilaman. Telegramma poneli chelovek 5-6. Nem bo'lishi. Базарбай после собрания долго обсуждал с Маткаулом внешний вид гостя. Сал посрочен, посрочен. Шунда, я мадам болады. А 70 сантиметр шунча болады? А бобта. Алиги, бомасам, соч торуста нема деда? Соч торуста нема деда. Сочи йо деда. Торы, торы. А? Бурны, бурны торуста, кып-кызыл, шолгамге, ухшаган деда ма? А, тола. Эй, Базарбай, га, келеп, келеп. А что бы заны кислока келеп, не макалар да? Шынайсин я! Базар бой еке? А, неге тохтап калдес, Маткаул? Базар бой еке? А? Базар бой еке, бях келей. Бях келей. Бях келей. Бях келей. Шлима? Бях келей, бях келей. Ма болды? Ана уны, ана уны карай. Ana uyaqqa qarang. U chakalak zo'rgan.
چکلی زارگ کردیز با یتموش یتموش Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Азиз мехман. Бизни кышлагымызга хуш келипсиз. Алиги колхозда ҳам, идорада ҳам сизни кутишяпти. Мехман, шу бизни uyimizga ham bir kirib o'tasizlar, a? Yarim soatdan beri shu ochiq havoda dam olib o'tirgan joyimda nastroyeniyamni buzib nima balo tanimadingmi? Yo'ldosh manu. Yo'qol ko'zimdan, e? Hop, hop, hop. Yo'ldosh aka, sochingizni oldirganingiz uchun tanimabman-da sizni. Ya qanaqa odamsan? Muncha muncha xiralik qilmasang, a? Ket deganda ki ketadi. Hop, hop aka, hop ketyapman, ketyapman. Hech bo'lmasa shu yerga tish qo'ylaring. Bo'pti, siz xafa bo'lmasangiz bo'ldi, mana ketyapsiz. Tavba. Это нахлабучка. Иван Иванович. Генерал. Это он телеграмму написал. Здравия желаю, товарищ генерал. Здравия желаю, товарищ генерал. Привет. Привет, Вань. Привет, привет. Совсем совесть потеряла. На носителе все нормально. Ну, так. Буран готов. Горючее заправлено. Через 3 минуты стартуем. Так, ну, а телеграмму в колхоз отправили? Ну, а проблем. Товарищ генерал, экипаж к полету готов. Ну и слава богу, летите. 5, 4, 3, 2, 1. Ключ на старт. Есть ключ на старт. Малая. Есть малая. Промежуточная. Есть. Полная. Есть полная. Убрать штангу. Убрала штанга. Старт. Американцы тоже свой ракета готовили. Это их космонавт. На наш Караходжа похож, только в очках. А это американский ракета. Стивенеки, извините, почему-то американская ракета дым много. Он полетел и увидел наш ракета, поздоровился. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. И полетели. Bu beli ağrımagan. Özümüz 15 gündən biri pulsuz oturmuş ku. Buraydı sen içirəyiz bu, ha? Bunga mehman bahane içi qosa. Haydan cüda doğru qıldıyız. Durak! Aray. Reis bu, ha? Hala dilini bir saat damır işlemiyordu. Nege işlemeydi? Gepin Ross.
işlemeyapti. Alo? Ha? Ha? Hazır. Bu yam işlemeyapti. Raysada. Москва. Да. Здравствуйте. Говорит генерал Наслабочка. Да. Ну что, никого нет? Нету, тарелка. План тоже нету. Ну ладно. Ой, того! В тот день Базарбай потерял корову. Ищет. Там нету. Тут нету. Ай, Адасану! Ай, того! Ne aytova bu meyvel? Tepeye çıkıp aldı mı? Tepede pişirip kayıptı mı? Ne aytova düşme gör. Ne mi patata acıları yürüsün yaş görürsen mi? Ha? Haa, kalitim yüzüge ayak koyuş yaşayamaz. Ben seni sıkırdıysam, mola gelsen ki. Alla kaçan gözlü taşıdı vardı mı? Yekin yaş göremez de sana. Şunu bile sen. Ve seni kıdıra vurup, oyalarını ayakkama diyor. Steven Aka. Вот, видите, у вас кино-тарелка была. Красивый, фонарики горели. А к нам прилетел горшок. Зато настоящий. Білесамы, саяу юрген таяу еді. Амайлы, ман саны бүгел кечірдім. А, яс көрер екен деп, енді қа дейін ашма. О, бай, таваги. Шоғын чахалық қылдың ге адамы. Nasıl kumurladı? Varsan üge kete örgün aytavak. Var, bırak. Karava aytavak abidilse. Yapay! Қазан қош еді. Parlez vous français? Tu en as de dead. Et voilà. Kim seni urdu? Ha? Meni hiç kim urgani yok. Men halokatga uchradim. E, o'zbeksan? Sapsarosan-ku? Ko'k bo'yog'ini kim surkab qo'ydi, bolakay? Ha? Bu bo'yog' emas, qonim rangi shunaqa. Ey bola, mabodo boshing lapat yemaganmi? Ha? Yo'q. Ne qila? Oting nima san? Meni otim meni... Agar siz doğru tushungan bo'lsam, siz shaxsiy kodimni bilmoqchisiz. Yo, astagfirullah. Tavba. Ne qara? Sen qaysi kolxozdansan? Bola shilibdimi yo Leninizmdanmi? Men alfabet sayyorasining fuqarosiman.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Yokun. Ey Bolekay. Sen Rostan'a bir adam mısın? Ha, ne gecin bab kaldın? İyi, meyakara. Sen... ana o... yoldaş Tarun'u olayamaz mısın? Ya, bizge şöyren bol oradı. Yaşa var oz beyler. Yavrugun köpeysin. Ya o şehirden bırakan da olsun zıkılar. sen bol amaladiz. Manga yok kaldın. Vay canım. Ha? Mecim bak kaldın. Ha? Şaşma. Anı yerde balıkçılarına çeylesi var. Uşak o barama hazır. Şaşma Baraki. Şaşma. Пчелар в клубе, кино смотрел. Сталкер называется. Андреяка Тарковский снимал. Я ничего не понял, но мне нравился. İşleyim mi? Ne makilersin? Taekwondo dedi. Taekwondo? Sorun ennen. İşten geç. Nege? İşte yapman gel, pukup aytırma, geç. Geçmeyim ben. Geçmeysen, ben senge korsa tamam geçmesin. Nege iştenim geçerken ben dedi. Hala otan gel, gel kaçarırsan mı? Nege yap kaçarmıyorum bak, koçak geçti yapman senge, bol. Geç. Geçmeyim ben. Bol diye yapman senge. Beni kutup kalıştı. Bastım diyor senge kala oturuşka. Otası gel, gel kaçara diye tırranca. Ha, sen çe, sen cim turgan. Hammasi ki sen ayıp dorsan. Bollarini tal taytırı yuborgansan. Bana akıbat. Yok, umuman ne mi işinler var mıydı kayaka getişim bulan? Buyunu kattası kim boladı? Men boleman, men boleman. Votak. Olasam. Ne oradanım hoş şükürte uğraman. Hama senin ki hocayla kılıyorlardı, ha? Bir bala bu gama, ha dedesi? Anneme kuasız, ha? Cinnimini bop kaldıyız mı? Hiç kimden korkmayın bana. Organ canın ki ola uğraman. Hiç kimden sorafan koşturmayın bana. Sen haka. Vay vay vay! Kim bu? Vay vay lan! Vay! Aç kıptı mı sen ya? Orası... Ben keçir akeylemen, havatıramaylar. Homma! Vay bilim! Oye, dedem işte onu meçip, ukin gidip op gittiler. Bana uken bağ mı? Yok. Bir balası bulmasa, şudgarda kuyruk naklur. İki... Bir çıkayıp diyor, peder engelli ana sana tehlike bugün... ...uzumuzu tehlikeden koymasın. Hasan Bey. Şu... ...sende iş var dedi. Karaka iş. Ha, Mayla... ...keyin... ...kırarım ben. İşi var adam, ammamı biz ağday koçudu şopayıp tura uğradı mı? Ama daha içkere yakın, içkere de geplaş. Şunaka mı? He, şunaka. Ha, Mayla. Mayla. Ha?
Oda yutgan mısın? Yok. Otur bu mısın? Haligi şu ben de sayyoradan kelgan mehmon haqida gapirmoqchi bo'lsa, ha? Sen qayerdan bilasan? Bir marta qovuq tushiruvdan yo'ldoshlar rolini mehmondim, Bozorboy. Agar yana shunday qiladigan bo'lsa, bu sen xalq seni toshbora qiladi. Senga bir maslahatim shu. Bilmagan ishingga aralashma og'ayni. Keladigan mehmonni rais buvani o'zlari do'ndirib kutib oladilar. Bu jiddiy maxfiy davlat ishi-ya. Ko'rpangga qarab oyoq uzat deyishadi-ku, Bozorboy. Bundan buyon endi mana shunaqa. Birontasi meni gapimni eshitmaydi. Padarik lanat bilaman hammasini. Duraklar! Ay! Zerik qomadizmi mehmon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana sizga kalishoq keldim. Ana u qani? Nima? Ana u da bulbulcha. Qani? Yo'q. Qanaqa qilsizlar? Biz sevmaymiz. Uylansang nima qilasan? Biz sizlarga o'xshamaymiz, mukammal mavjudotmiz. Bizda erkak urg'ochi degan tushuncha yo'q. Evolyutsiya natijasida ko'paytirish a'zolarining hojati qolmadi. Bildingiz? Attay. Attay. Kech oyishamiz. Qani? Ha, xudoga shukr, to'g'ri keldi. Qani? O'tir. O'tir. Mayli, xafa bo'lma. Birovni xudo undoq qilib yaratadi, birovni mundoq qilibmi? Ol, ye. Bu nima? Ovqat. Kosa qani? Biz faqat bir marta ishlatamiz edi ishni. Bilasanmi, mana shu termosni o'tgan yil desang, chay qovdan olardim. 17 so'mga. Mana shu, lekin qopqosiz g'alati g'alati termos bo'lsa kerak, ha? Ha? Endi mayli endi. Nima qilamiz? Rahmat. Mana yutib yubormasa ham bo'lar ekan-ku. Endi mehmon bola, menga ancha yoqib qolding. Oting nima edi? 6 raqamli hujayra. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bunaqa gapni tushunmayman. O'zing yurtingga borganda gapirasan. Senga yangi ot qo'yish kerak. Xo'sh, nima deb qo'ysak ekan? Bir marta voymi yo bo'lmasa o'tkir qo'yma. Hozir shoshma. Bu hammasi ismlari Abdullajon aka. Ha. Abdullajon qo'yamiz. Sizga ma'qul bo'lsa mayli. Ana endi qo'lga tushdi. Meni otim Abdullajon. Ha, baraka. Voy, bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshi emasmidi? Voydat, voydat. Yo. Apris. Voydat, voydat. Xotin bas. Nima bo'ldi? Voydat. Hojar. Tishlimizni so'rayapman senda, nega dod solasan? Yo. Ha, ko'chada ortirgan bolangizga rahmingiz kelyaptimi? Tovumni yegan xotin har gapni gapiraverasanmi?
Bola bo'lmasa qayerdan kelib qoldi? Sizdan so'rayapman, qayerdan kelib qoldi bola? Osmondan tushdi xotin. A? Osmondan tushdi. Bilaman qayerdan tushganini. Ha, malchek. Idisi de. Ye baqirma, ye bolani qo'rqitib olasan. Ha, bo'pti. Malchek. Idisi de. Qo'rqma. Kelaver. Malchek. Где твоя мама? А? Маруся, где? Ну, а Свир, да? Барнаул, да? Барнаул, да, ма? Да-да, байол, не бакрят-то. Нет, толум я. Ана! Да-да, дьяп-то. Иштиз, ма? Мене енді мандан көресіз. Bola hech qachon yolg'on gapirmaydi. Mana endi sharmandangiz chiqaraman. Voy xotin bas. Qishloqqa boring. Keling, yana bitta qaytar. Nima? Dada dedim sizga. Noto'g'rimi? Mantiqiy analiz natijasida shartli ravishda siz menga dadasiz. Meni esa o'g'il vazifasini o'tayman. Qarindosh, hammasini yig'ib sharmandangiz chiqarmasam, xolida nomim boshqa qo'yaman. Hozir shu yerga hammani yig'ib kelaman. Sizni kimligingizni ko'rib qo'yishsin. Doğru oğlum. Doğru. Hareketin. Базарбай привел в кишлак своего седьмого ребенка. Весь кишлак, конечно, уже знал о том, что Базарбай приехал внебрачный сын от русской женщины из Барнаула или Новосибирска. Мулла Омулбай сказал, что Базарбай истинный мусульманин. Амин. Ибо первый долг каждого правоверного не оставлять без отцовской заботы всех своих детей в Советском Союзе. Ассаламу алейкум. Базарбай, алейса. Бу кем? Олан. Молодец. В этот вечер по телевизору показывали кино про Штирлица. Тинчлиме кошна? Шарманда. Уялмидиям. Саткай одам кет. Уятсыз. В этот вечер вся родня были в сборе. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Нуриддин. Ассаламу алейкум, деди. Ага, кула отора. А шо кула оларис камапты, да? Абдулажон, карындашларымыз. Чинарли. Калайсыла. Теща Базарбая успокаивала дочь, просила простить его грех. Но что характерно, дети единодушно осудили отца. Моральный тазур курсатс. Хош, маслахатинлер билан, шуболаны хайдашим керейме? Бопты, шуболасыларги керей бомыс айгар, мен буны хайда юбараман. Кана болам, турк кеттик. Şu bala Osman'dan düştü desem, işemezler ki o. Rostam, dada. Kanı tur balam. Benim sen bilen ketemem. Senin de domga cöleştirip koymadı. O zaman ana o karıyla rüyge boyup duramam. O şehirde her şamba birbirimizdeki bardakeli kırıp duramız. Kanı tur balam. Kanı tur. Ladno.
Сейчас я позову Хельмута и открою. А, у нас Джим Боб Калдис. Ладно, уже будет поздно. Ну, надумали. Будем говорить. Барин кетаверин. Ана эшик катта ачык. Лекин бала эч каякка кетмейди. Бу балада гунох йок. Алтыда баланы катта кылган адам, yettinchisidan bir amallab katta qilib olarman. Oyjon, bir fotiha qiling. Ular ham ketisha qolishsin uylariga. Ilohi amin. Tan soli xotirjam bo'lsin. Sog' salomat. Bo'lmaydi, sog' bo'lmaydi. O'g'lim, beri kechi. Айтабак спросила: ну что, помирились? Базарбай сказал: вроде да. Доброе утро, Миш. Здравствуйте, Иван Иванович. Как ночь провели? Нормально. Ну, что? Нет. Ребята, вы там часом проспать не можете? Ну что вы, Иван Иванович? Ну, шучу. На утро над нашим кишлаком начал лететь вертолет. Два штука. Это телемастер Холмерза. Он в детстве упал с ишака. Yana sapkasi yo'q, ha? Hali ham topilmadimi? Bozorbayga, Orzuga ayt yo'q deganlaridek, sapkaslarim bo'lsa-chi, Xolmirza degan video yasab olardim, e? Xo'sh-xo'sh. Qo'y, xafa bo'lma. Xolmirza aka, sizga qanaqa sapkas kerak? Bu texnika. Alsikam, transistor, dekoder. Tushunmaysan. Aralashma. Mayli, bo'lib qolar, Xolmirza. Topiladi, topiladi. Это парикмахер Мустафа Кул. Он с ишака не падал. Он с дерева падал. А біз оғылшына сочын алып қойсаңыз. Жауыз кетті. Qani, yura qol bolang. Menga qara, Bozorboy. Sarovlikni gapirmasa qirdi o'zingga. Gapni ko'paytirmang. O, bo'tere. Qani, yura qol, yura qol. Chachingni qaldirgani keldim. Ay, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ana bo'ldi. Bo'ldi mi? Bozorboy, bugunca kun isib ketdim, ha? Sal miyam. Xayriyat, usta. Mana haqqingiz. Ha, mayli, rahmat. Yur oğlum.
Endi muzday bo'lib yurasan. Sochimni bekorga oldirdik dedi dada. Sochim nima kerak yoz kunda? Yo, olqizar. Tavba, hamayla. Qani yurchi. A! A! Jin bo'qman! A! Oda! Jin bo'qman! Qani ketdik. Raykomga. Oğlum, uyundagilarni sog'indingmi? U yerda hovli kattami? Aylanasiga 18 qadam. 18 qadam? Jasi qilib qopsilar-ku. Hammamizda alohida sayyoramiz bor. Bir-biringlarniki mehmonga borasizlarmi? Borib nima qilamiz? Biz mukammal mavjudotmiz. Yo, tovba. Ertaga albatta apparatimni topishim kerak. Nasledishidin atets isin pashli avrak. Shol dojdik. Raket uchirishgan bo'lsa kerak. Mana qara, apparatini matoli qanaqa edi, kattamidi? Yo. Mana mundoqqina, kichkina, sovunga o'xshagandi. To'rburchakmi? Yo, yaltiroq. Tugmachasi bor. Qani qarang-chi. Abdullajon! Hozir, hozir. O, o'g'lim, qaysar ekansan meni bolalarimga o'xshab. Yur oğlum, kettik. Yomg'irni qara. Ya o'tib ketdi-yu. Bazarbay первый раз в жизни плохое дело сделал. Чужой вещь украл. Bormi oğlum, charchamadingmi? Yo, dada. Ha, oğlum, yo'l bo'lsin. Apparatimni qidirib kelaman. Orqasidan bor.
مشک من بادا دل جانل اپدتنی کرمدیم اکرمدیم مایله با مسه بار بلکه کرپن آرست نمیکنه وای وای حالی ده ها دادست اوزم دیشلیم سوون گوشگان تکمالی نرسنی کرمدیم یل دراغم ها کرمدیم تو مشیلاری هم باره؟ ها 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 یو یو کرمد Раисата настроение плохое было. Не знаю почему. Али, кеткеть. Как-то? Хм. Котто холейники я. Хубы ли? Как кеть яммас? Узнать изу. Котто холейники деп. Базарбай целый день совесть мучил. Вечером тоже мучил. А, топылды мы? Хамай она карадик, топол мади. Майли, барабар, кеволо. А, да-да. Oğlum. Ha dede. Şu. Şu desen. Hele ki. Aparatini. Yok atıp koydum ya. İyi. Belki bitti yantası oğuladı mı ki? O'g'irlik deganingiz nima? Qanday tushuntirsam ekan? Mana bu seniki. Cho'ntagingga solib qo'ydim. Bu seniki. Endi osmonga, o'zingni vataningga qarab turgin. Men mana shu cho'ntagingdagi narsani o'zingga bildirmasdan olib qo'ysam, mana shu o'g'irlik bo'ladi. Endi tushundingmi? Bu nima o'zi? Ey o'g'lim, bu pul bo'ladi-da. Hamma balo mana shunda. Oltita bolani tarbiyalashi o'zi bo'ladimi? Mana bu sochni qaragin. Mana. Qaragin. O'zi bo'ladimi? Sochligi ham qolmabdi o'g'lim. Ko'rdingmi? Ey o'g'lim. Katta opam beshik to'y qilib bering deyapti. Unga pul kerakmi? Pul kerak. Boltavoyni uylantirib qo'yish kerak. Unga pul kerak. Uyni chalasini bitirish kerakmi? Bitirish kerak. Narx navo osmonda. Katta pul kerak o'g'lim. Qo'y, boshqa gapdan gaplashaylik. Mayli. Yo'q, yo'q, yo'q. Olib qo'y, marojni olaversin. Dadamlarga katta pul yasab beraman. Nimalar qilyapsan? Katta pul. Ola o'ynama. Kechasi yeb qo'yasan. Dada, tayyor bo'ldi. Qana. Mana dada. Katta pul. Ana shuni. Ana shuni ko'paytira olasanmi? Ko'paytiraymi? Ha. Yoki katta qilib beraymi? Ko'paytir. Hozir do'ndiramiz. Mana dada, oling. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Astag'firulloh.
Oy! Davlenem ko'tarib ketdi-ku. Ey qudratingdan. Buni hammasi meniki-mi? Ha, siziki. Ey xudoyim. Shuncha pul-a? Ey xudoyimdan o'rgilay. Hammasi meniki-mi? Ey xudoyim. Ola beraymi? Nima ola beraymi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ey xudo. Ey xudo. Yo xudoyim. Bitta qozonni o'zida 30 ming. Ikkita qozonni qaynatadigan bo'lsa 60 ming. Uchta bo'lsa 90 ming. Millioner bo'lib ketdim. Ha! Xotin! Ha! Nega baqirasan? Menga endi baqirma. Uyni saroy qilib yuboramiz endi xotinjon. Shunaqangi dang'illama uy qilib yuboraylikki, hammani havosi kelsin. Ey xotin, pul ko'p, buni tashvishini qilma. Bu yog'ini akang qarag'ayga qo'yib ber, men bor. Abdullajon, shakarsan, shakar. Hattadan. 3 so'm, 3 manat. Ana buni qara. Подделка государственных казначейских билетов преследуется по закону. Е? Ором? Hali o'zimi pulim qayerda qoldi? O'choqqa tashlab yubordingiz-ku, dada? Ha? Voy pulim! O'l! Voy pulim! Erkak kishi oshxonada tushirib qo'yibdimi? Tushim pul. Dadam 3 so'm pullari yonib ketdi. Nima? 3 so'm. 3 so'm pul? Shunga ota go'ri qozixonami? Xuddi bir vagon pul yonganday. Abba, bu vertolotlar jajonga tegdi-ku, ha? Bizni qishloqda nima qiladi bular? Eta Shahloxon, do'chsasi edi Mansura. Abdulla jonu ana chuchut naravitsa. Xolida xolas kazala yo u xonada u ko'set. Po nashimu, eto znachit potom shinit budet. Bo'lta boy? Ha, o'g'lim. Indamasdan qayoqqa ketyapsan? Oyi, dada. Armiya olib ketishyapti. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Тапаля, Базарбай посадил, когда Балтова родился. Ну, Маболь, ты не слил? Кундам бери мазасы его, ятыпты. Оглым из армии кеткен еды. Шундам бери кунора кеса. Халида хала очень любила самого младшего сына Балтабая. Поэтому немножко заболел. Тоска называется.
birga bo'lam, o'tir. Nima? Ketmoqchimisan? Yo'q, ketmagin. Maylimi? Boltaboyni o'rnini bosishing kerak. Mayli oyijon, tuzalib ketasiz. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha? Nega yig'layapsan? Birga bo'ldimi? Kim xafa qildi? Ha? Nega yig'layapsan? Ha? Tinchlikmi? Qo'yimlar. Bo'ldi, qo'yib sog'aldilar. Aytsam qo'rqmaysanmi? Hayajonlanmaysanmi? Gapiring, nima gap ekan? Bu shu o'g'limiz Boltavoyga otpiska berishdi, yo'q. Armiyani ovqatlari tuzaymi? Zor. Dada, nimaga akamning sochlari menikidan sekin o'sarkan. Chunki u armiyadada. Menga qara o'g'lim. Rostini aytgin. Yuragim taka-puka bo'lib ketyapti. Armiyadan qochib keldingmi? Iya. Xudoga shukr qilgan kelib yoningda o'tiribdi. Voy, soat necha bo'ldi dada? Soatmi? 5:30. Yarim soat qoldi. Voy, men ketishim kerak-ku. Voy, nega darrov ketadi? Ya, onasi Boltavoy stroybotda maxfiy qismda xizmat qiladi. Vaqtida yetib borish kerak. Osh, o'g'lim, mana bulardan o'rtalaringni olib ketgin. Sen uydan chiqma, shu yerda o'tir. Kuzatgani chiqma. Xo'pmi? O'tiringlar, bitta pot ham qo'ying. Amin. Iloy, yo'ling bexatar bo'lsin. Alloh akbar. Sen shu yerda o'tir. Shamollab qolasan. Mayli, ona javob. Qani, bo'ldi, bo'ldi. Chiq, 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 chiq. Chiqa qol. Qo'shnilar chiqmadi bugun. Egilib turib oling. Chopon. Bu yerga ber. Biling o'sha. Tezroq bo'l, kech qolyapman. Yetib bordimi kun o'g'lim? Allaqachon kazarmada uxlayotibdi. Dada, bir haftadan keyin yana olib kelamiz. Yo, bunaqa tez kelib tursa taltayib ketadi. Ablajon, choydan quyib yubor. Hozir dedi. Mana. Ay, yasha oğlum. Qalay, charchamadingmi? Yo'q. Oğlum, bu ketishda hosildan ajrab qolamizmi deyman-da. Mana, ko'chatlar nimjon, so'laydib qopti. Qani endi bir soatgina yaxshilab yomg'ir yog'. Yomg'ir kerakmi? Hozirda. Hoy, Bulutvoy, bu yoqqa kel. Hozir tazringni berib qo'yaman, bu yoqqa kel.
rahmat er, er rahmat. Mana sizga yomg'ir dada. Ha? Qarang, bo'ladimi? Zo'r! Baraka top bo'ldim. Bozorvoy! Ne sanki yok yaptı ben de yok bizde! Ne kayadan bile Huda'nın işi! Ey Huda! Ne ben yamanlık kıyandım sen de yine beni kapsittin ya! Dada? Ha? Ketmonni qacha tashlaysizlar? Ketmonnimi? He, oğlum ha. Ketmonni endi tuyani dumi yerga tekkalab tashlaymiz. Shunaqa. Dada, qani minib ko'ring. Mening. Ketmongami? Ha. Ey qo'ysanchi. Sizdan nima ketdi? Xo'p, mayli. Qani. Bunaqa emas, sopni orqaga qilib. Orqaga qilib. Xo'p. Ah, mayli, aytganing bo'la qolsin. Bolakay, bo'ldimi? Yaxshi o'tirib oldingizmi? Ha. Onasi. Ha, ishini yurish uchun nima deysiz? Uchib ketayotganda gup etib tushsam ha? Menga qara. Bozorga uchsa bo'ladimi? Bo'lmasa-chi? Voy voy, Stivinaka. В тот день наш колхоз интересные вещи получился. У шофера Раисата с утра вырос борода. А его курица Самсагул яйца стрелять начал 50 штук в минуту. Седьмой участок вырос большой кукуруз, пятый вишни, третий баклажан, 1 метр. У Маткабула на огород вырос огурцы, 1.6 метра. На колхозной ферме корова Тарголой родила утром 40 теленка. К обед они выросли. Зоотехник Кәрімбой сказал, что племенной бык коровой тут ни при чем. И вообще он кладет пар билет на стол. Тоқтаң! Халатсыр болады, райз буа! Немай гап тешлей ма? Эй, чүн тұрыпла гапар! Қоғын! Tarvuz! Hayırda? O bana uyarda! Avtobüsde kottu kottu! Hayda gittik! Reis bu! Reis bu! На участке Базарбая вырос вот такой арбузы и дыни. Вес 3 тонны. Агроном Ахмат попробовал. Слихитра небо. А вечером по телевизору показали наш Холмырза.
Ассаляму алейкум, дорогие товарищи. Телемастер из колхоза «Коммунизм» Халмырза Ташмырзаев начал производство в виде магнитофонов класса «Хай-Фай». Окупайте. Килограмм $3. Он обеспечил этим дефицитным предметом первой необходимости всех своих односельчан. Сейчас по бартеру он изготовил партию видиков для племени зулусов из Чукотки. Рыночная экономика в действии. Уважаемые телезрители, хочу представить вам японских бизнесменов из фирмы Geisha Corporation, господин Таяма, господин То Канаве. Господин Таяма, вы, конечно, слышали, что в подсобном хозяйстве узбекского колхоза «Коммунизм» выпускает новые видеомагнитофоны «Халмерза». Они продают эти видеомагнитофоны на вес по цене $3 за килограмм. Как вы относитесь к этому событию? Тоже не знаю, что мне сказать. Потому что моя фирма, как говорят, улетела в трубу, прогорела полностью. Даже на улице последняя собака теперь на меня лает и не отстает опять. Адресат, помогите мне. Дорогие узбекские хлопкоробы, не допустите гибели японского бизнесмена. Повысьте, пожалуйста, цену на ваши видеомагнитофоны. Специально для ТСН Владимир Цветов. Иван Иванович, наблюдаю летающие китмени. Чего-чего? Я говорю, китмени летают вместе с колхозниками. У вас что, крыша поехала? Никак нет. А? Срочно соберите китмени. А? Конфискуйте китмени. Чего? Так надо, ясно? Хоп-хоп. Хоп. Я пин роско шаполдю. Итмадым ма? Аля, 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 раис бу, аля, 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 аля. Nimalar bo'layapti, rais bova? Matqovul! Oo! Senmisan? Ha! G'irratib bozorga borib keling! Гигантские арбузы, летающие китмени. Все это неспроста. Нет, мы что, хус, сексал, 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 сексал. Наш милиционер Оманджан арестовал все китмени. Мой тоже. Здесь, да? Ага. Так. Капитан Федорчук, займите пост. Есть, товарищ майор. Ассаламу алейкум, ападжан. Ва алейкум, ассалам. Келин. Яхши мисиз? Рахмат, өз түзүй мисиз? А, рахмат. Хожайин кана? Уйдалар. Неме ишиңиз бар эле? Чакырыңыз хожайинди. А, хожайин. А, дедасы. Милициядан келишипти. Мана! Сендекелерден көбүнү көргөнмүн. Кетмон меники. Түшүндүң? Унда кеч ким хакы жок. Гап тамам, вассалам. Тоору гапырдыңыз. Анасы базарга барадыган кетмониңи алып кетишмекчи. Qani bir ko'chani ko'rsatib qo'y ularga. Qani jo'nab qollaringchi? Senlarga ketmon kerakmi? Hozir senlarga ketmonni ko'rsatib qo'yaman. Olib kelib qo'yamiz. Tishlaring o'zingizga. Qo'yda qani nima qilyapsiz? Biroz zarga men sizga ruki ber. Strelyat bo'ldi. Davay, mayor, я вас прикрою. Стоять, не двигаться. Стрелять,
Ali lan. Yetmem olsun de kardeşim. Vay yapma. Vay tuğursa. Akıl veren bir şey gerek yok. Karakoldam sana. Yet kurnaşam vurdurdum sana. İşten kolca bu adamların ne kadar yapacağız. Karakoldam savunsa. Kuva reis. Kuva reis. Ey reis adam. Adamları kuvasız gelmesin. Reis adam ne kadar. Reis adam. Git paramızı versin. Tuhtaylar, tuhtaylar men hozir Toshkan bilan gaplashdi. Xo'sh nima dedi? Yuqoridan buyruq keldi. Ertaga soat 10 dan boshlab uchaverasizlar. Ana. Ye yashab. Ayting ketmanimi dersin. Men uni minib bugun gapga borishim kerak. Yo'l uzoqda qana qilib yetib boraman. To'xtang. E menga qara qanaqa odamsan o'zi, ha? Obo havoga qara hamma yo bulut bo'lsa, ha bulutda uchish mumkin emas. Men uchaverasan. Avtobus nimaga kelib boraman? 20 chaqirib qana qilib yetib boraman? Men bugun yetib borishim kerak. Baringlar, ketinglar. Tarqalinglar. Miting tamam bo'ldi. Davay, davay. Durak. Qaysi buni bo'lmaydi. Hozir borib, darrov Moskvaga xat yozing, xo'pmi? SSSR prezidenti o'rtoq Gorbachovga. Bizda kolxozda g'alati voqealar sodir bo'lmoqda. Kim u? Men. Yo'ldosh Xo'jayev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rais bova. Men inoplanetyanman. Kim? Men. Nega kulasiz, rais bova? Nega kulasiz? Bozorvoy 6 oy ilgari menga aytganmidi? Ras. Qanaqa odamsiz? Amerikalik razvedchiga kim olib ketmoqchi bo'ldi, men nima? Rais bova. Kecha, kecha meni olib ketishdi. Qaytib keldim mana. Mana natijasi. Lekin qishloqqa chiqib ketmonlarni men uchirdim desam, hech kim ishonmaydi. Shuning uchun maslahatim bor. Xo'sh. Shuning uchun men ertadan boshlab hamma yoqqa gap tarqataman. Mana shu mo'jizalar hammasi rais bobom qo'l ostida ishlab chiqarilgan deb. Siz g'iroy bo'lasiz. Siz deputat bo'lasiz. Menga har kuni yarimta qo'yasiz. Xo'p, biz ketdik. O'h. Yarim taron ish bil turadi. Qani hayda! Qayoqqa? Raykomga! Ura! Так, Раис ата знаменитый стал. Москва бумага отправили. Скоро он герой будет. Aziz otalar, maaşımızı 5 barabar aşşı reis adamız tüfeli boldu. Aferin! Reis adamızga aferin! Arzma sovg'amizni qabul qilgaysiz. Osmonu falakka uchar ketmon. Keltiring. Nashmu rais ata. Padarili spetsialni litay shikit men. Yaxshilab o'tirib oling. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Ket. 3 2 1 2 Hali yangida rais ata. Hozir. 3 2 1 2 Ha? Hozir. Chiqib
uçadı. Tinchlikmi mi? Nima bo'ldi? Boya ishlayotdi, rais ota. Ular ekan ishlayotdi. Boya uchuvdi. Rais otamiz qahramonmiş. O'zi ichmaymanu bugun juda o'tib ketdi-da. Yashasin rais otamiz. Onasi. Bugun majlis bo'ldi onasi. Kabulizm qur bo'lgan ekan biz shunga ozgina kayf qildirdi. Kecha. Kecha qurgan ekanmiz. Odamlarga aytmadim. Baribir ishonishmasdi. Ishonishmasdi bolam. Ayli biz prostoy odamlarmiz. Avvalom Xudo. Kecha majlisda nega meni sharmanda qilding? Hammani ketmoqli uchsa-yu, meniki uchmasa. Mustafa qil cho'ponnikiyam, Norqo'zi tajayinikiyam. Faqat meniki uchmasa. Nega? Nima gunohim bor? Assalomu alaykum, rais bova. Ay, bachag'arlari. Mana! Ya, bugun dam olish kuni-yu, rais bova. Pastga tush! Dariga chiq! Ya? Ha, rais ota. Assalomu alaykum. Salom. Qani ketdik. Ha, sen nega uchmayapsan? Qo'rqaman. Ha, xomush ko'rinasiz. So'rama. Plan bo'lsa bajarildi, oyliklar oshdi, hamma narsa bor. Lekin baxt yo'q. Nimaga? Ketmonim uchmaydi. Shunga xafamisiz? Hozir to'g'rilaymiz-da. Bilasizmi? Bir sirni aytmoqchiman. Faqat sizga. Ana Adlijonim o'zi ham keldi. Mana ko'rish, rais otamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'lim, o'tir, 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 o'tir. Gapir. Men qarang o'g'lim. Bu qovun chirib qo'yibsiz-ku o'g'lim. Menga nima deydingiz? Qishloqdagi butun ketmonlar uchadi demoqmidingiz? Nega bu rais otamizniki uchmayapti? Ha? Men tushunmay qoldim-ku. Rais buvani ketmoni hech qachon uchmaydi. Ha nega? Tom orqangizga hech mahal yomg'ir ham yog'maydi. Sabzavotlar ham o'smaydi. Abdullajon, yomg'iring ham kerak emas. Sabzavotlaring ham kerak emas. Faqatgina ketmonimni uchadigan qilib bergin. Yo'q. Siz hech qachon uchmaysiz. Nega? Chunki kechirib bo'lmaydigan jinoyat qilgansiz. Buning yodiyapti-ku. Qanaqa asalarni gapiryapti? Hozir ko'ndiraman. Sizni ketmoningizga uchadigan qildiraman. Abdullajon, rais otani xafa qilma. Uchadigan qilib bergin. Rais ota, shoshmang. Shoshmang, shoshmang. Mana. Shoshmang, shoshmang. Rais ota, rais ota. Mana bizga nora qiling. Mana. Mening hozir uchadi. Hozir. Uchmadi-ku, buni uchmadi-ku. Ola ketmoningni bordi. Nega uchmas ekan? Mana, qaray, hozir men minib ko'rsataman. Shoshmang. Qaray, mana. Mana.
Ana mana. Ana. Ana ana qarang, qarang. Rais ota mana qarang, men uchib ketyapman. Ana qarang. Nega seniki uchak yo'meniki uchmaydi? Nega? E bor. Meniki uchmaydi mana. Rais ota. Ha, shuna qayam bir. Iloyim niyatingizga yetay. Sen ham ussan, sen ham ussan, rais ota. Sizlar. Assalomu alaykum, rais bo'l. Ketmani uchadimi? Uchadi. Yo, ishlama tutdi. Rais bo'l. Rais bo'l. Oy. Rais bo'l. Men bicholmayman. Gorki degan yozuvchi o'tgan ekan. O'shani asarida sudrali yuruvchi hech qachon uchalmasmish. Men uchmasdan armonda o'tib ketaveraman. Rais bo'l. Men uchaman. Alloh. Onası! O onası! Yok! Kurup kessin bu ketman! Kan Abdullah! Kan Abdullah diyem ben! Hay nima buldu mu da gapirsayış ha? Nima qilib qolganingni bilasanmi? Hay dedesi! Yok bilasanmi nima qilib qolganingni? Qo'ysayış dedesi! Bekim! Yo'qol! Baribir uchqachon uchmaydi! Uchmaydi. Meni sharmanda qilding. Bor. Bunaqangi o'g'illik keragi yo'q. Yulduziga uchib ketsin. Bor. Jo'na. Menga bunaqangi berahim bo'ladi keragi yo'q. Bor jo'na. O'zi bosing. Bor. Bolani haydamang dadasi. Voy nega uni haydaysiz? Hay bolam, bilajon. Voy nima qilib qo'ydingiz? Qanday odam edi ya rais ota? Niye bu hava adamı de? Şimdi adam maymun yoktu ya. Onun dışında yoktu ya. Ara şoştu reis ota astalsa живой. Большая беда. Все колхозные горы. Каждые 15 минут колхозное радио объявлял о состоянии здоровья рейс ота. Келдими, юлдаш. Ассаламу алейкум, рейс бу. Алейкум ассалам. Нима кўргилган? Нима кўргилган? Ой, юзимни қашиб қой, юзимни. Ой, ой, секира, секира. Ey xudo, nima gunoh qilganingiz? Nima gunoh qilganingiz? Men sizga shifo qiladigan dori olib keldim. Qanaqa dori? Mana hozir azni qo'yib beraman, tik turib zo'radi. Yo'qot, yo'qot buningni. O'zim siz sog'ligingiz uchun ichaman. Baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Xudo sizga shifo bersin. Hammamiz baxtimizga ketmaymiz uchun. Ketmonim uchmaydi-da. Иван Иванович, разрешите? К Иван Ивановичу зашел Степан Степанович и сказал, что инопланетянин сын Базарбая. Это внештатный агент Юлдаш сообщил. Иван Иванович подумал и сказал, ну, посмотрим. Рота, подъем. Боевая тревога.
odamlarni bilmaysan-da. Butun kolxoz olg'ov-dolg'ov bo'lib ketdi. Hamma nozda bitta gap. Rais ota seni deb o'zini minoradan tashlaganmish. Mana shu shov-shuvlar tinchisin, keyin albatta kelgin. Что же вы, ребята, упустили, расшляпили, упустили? Вы же сами сказали не стрелять. Я все жду. Жду вот. С детства жду. Неужели так и не дождусь? Да не огорчайтесь вы, Иван Иванович. Да, да. Обидно. Вот такая история, уважаемый Стивенека. Хотите верьте, хотите нет. Приезжайте к нам, кишлак. Большой арбуз будем кушать. Дыня. Китмен полетим. Базарбай домой зайдем. Халида хала надо успокоить. Она ждет. Ждет. Я тоже жду. До свидания, Стинака. С уважением, Сатвальда Худайбердиев. Абдуллаҷон, кела қолсангчи? Yaqinda akang ham kelib qoladi. Ha, o'zing aytuvding-ku kelaman deb.